Туугандар, бул маскарабар жигит биздин эң кичинекей полбонубуз. Кече биринчи оюнду ушул жигит баштап берген. Бүгүн Кудай кааласа, үлгүрсө, өзү дагы тамаша көрсөтүп берет. Биздин клоун маскарабазга Пупсикке бир кол чаап коелу. Тамашаны биринчи болуп жаңы шагиртимге берейин. Келгенибизден бери ойногон жок. Бүгүн эми акыркы күн, кече ойнотобуз дегеле, акелерден мына набат ошмады бу жигитке. Колубузга шагирт болуп кошулганга 5 ай болуп атат. Бул жигит мына кошуна шаардан, ноокаттан. Биз биринчи ишибизди ошо мына баардан, марттан ноокатта баштаганбыз. Ошо ноокатта ойноп атканыбызда биздин ишке кызыгып, ата апасы шагирт кылып кошуп берди. 5 айдан бери биз менен чогуу жүрөт. Көргүлө, 5 айдын ичинде эмнелерди үйрөндү. Аттары Жасурбек, биздин Жасур шаады бир кол чаап дос болобуз. Бул Жасурбек мына батуттарды карайт. Жаш балдар секирип, ушу бала чаканы ойноп аткан баардык нерсени ошол жигит карайт. Бүгүн өзү ойноп берсин. Күндө бул оюнду баягы Санжарбек акасы ойноп атты эле. Бүгүн Жасурбек да өзү ойноп берет. Туугандар, ортада 30та 40та бутылканы майдаланган иши сыныктарын алып чыгып кой. Эми муну көп жерде ойноса жигиттер, көпчүлүктө ар түрдүү күмөн болот. Кээ бирлер ойлойт, бул кеспесе керек деп ойлойт. Кээ бирлер ойлойт, бул баягы сууда кайнатып болсо керек, бир сыры болсо керек деп ойлойт. Бунун эч кандай сыры жок. Ишенбей тургандар жаныңызда кандай бутылка болсо алып келишиңиз мүмкүн. Биттабы, экитабы, үчтабы көзүңүздүн астынан сындырып кошобуз. Бизде жалган сөз болбойт, жалганчы Аллага душман болот. Балдарды артыга жакшылап карасаңар, жыртылып, тыртылып кеткен. Бардыгы ошонун артында. Көргүлө, биринчи болуп Жасурбек ишелер менен таанышып ойноп келсин. Таярмысыз? Коркмайапсызбы? Балдар жаш. Жаштык үчүн кол чапышты жакшы көрөт. Кол чабып колдоп турабыз жигиттер. Yes! Ана Жасур! Я баракелла! Я баракелла! Jasurбек Pirmatov g'alaba. Бул дагы баягы кара бөрү болуп атат да. Биздин иште баягы 3-4 жыл жылгандан кийин шагирттер уже секин баягы алдашка.